Kursk viloyatini qayta tiklash Rossiyaga qancha tushadi? Ukraina kuchlari hujumiga uchragan va hozirda qaqshatqich janglar bo'layotgan Kursk viloyati hududlarini tiklash bo'yicha umumiy xarajatlar 700 milliard rubldan oshadi dedi viloyat rahbari Aleksey Smirnov tezkor yig'ilish chog'ida. Urushlar bo'lgan joyda yoki artilleriya, uchuvchisiz samolyotlar intensiv ishlayotgan joyda bizga 118 milliard kerak bo'ladi. Birinchi kunlardan boshlab Kursk viloyatini tiklash uchun umumiy xarajatlar 700 milliarddan oshadi dedi u. Kursk ma'murlari 2024 yil 6 avgustda Ukraina qo'shinlari mintaqaga bostirib kirishidan oldin ham zararni dastlabki baholashgan. O'shanda ular 10 marta kichikroq edi. Viloyat hukumatining oktyabr oxiridagi ma'lumotlariga ko'ra, eng ko'p agrosanoat majmuasi zarar ko'rgan. Yetkazilgan zarar 100 milliard rubldan ortiq baholangan. Shunday qilib janglar tufayli fermerlar katta maydonda hosilni yig'ib olishni yakunlay olmadilar. Shu sababli g'alla, moliy o'simliklar va lavlagi yalpi yig'im terimi kamaydi. Shuningdek, 26 ming bosh qoramol nobud bo'lganligi sababli go'sht va sut ishlab chiqarish kamayib ketdi. Kichik va o'rta biznes dastlabki ma'lumotlarga ko'ra taxminan 17 milliard rubl yo'qotdi. Putin Kursk viloyatini Trampning inauguratsiyasidan oldin nazoratga qaytarishni buyurdi. Bu haqda The Telegraph xabar berdi. Rossiya prezidenti 2025 yil 20 yanvarda Donald Trampning AQShning 47-chi prezidenti sifatida inauguratsiyasi oldidan bir qismi Ukraina qurolli kuchlari tomonidan bosib olingan Kursk viloyatini Rossiya nazoratiga qaytarmoqchi. Yaqin kunlarda Rossiya chegara yaqinidagi yangi dron uchirish maydonchalaridan foydalangan holda dronlar yordamida Ukraina hududiga hujumlarni kuchaytirishi mumkin deb yozadi gazeta. Ukrainalik tahlilchilarning fikricha Rossiya Ukraina bilan chegaradosh hudud Sumy viloyatiga yorib kirish uchun Kursk viloyatidagi qarshi hujumdan foydalanishga harakat qilishi mumkin. Avvalroq The New York Times gazetasi 50 ming kishilik Rossiya va Shimoliy Koreya qo'shinlari Kursk viloyatida qarshi hujumga tayyorgarlik ko'rayotgani haqida yozgan edi. Rossiya qurolli kuchlari Xarkovdagi harbiy qismga hujum qilib, Ukraina qurolli kuchlarining 70 ga yaqin askarini yo'q qildi. Bu haqda Nikolayev qarshilik harakati koordinatori Sergey Lebedev ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, zarba 11 noyabr kuni kechqurun yuqori portlovchi bomba tomonidan amalga oshirilgan. Natija juda achinarli bo'ldi. 70 ga yaqin odam halok bo'ldi va 100 dan ortiq yarador bor. Deya ta'kidladi Lebedev va Ukraina qurolli kuchlarining barcha harbiy xizmatchilari hali vayronalar ostidan chiqarilmaganini qo'shimcha qildi. Uning qayd etishicha tez yordam va o't o'chiruvchilar harbiy qism tomon yo'l olgan. Germaniya janubida Rossiyaning Ukrainaga qilgan hujumi tufayli yuzaga kelgan mojaroda ukrainalik yuk mashina haydovchisi halok bo'ldi. Bu haqda Bild xabar berdi. Hodisa 9 noyabr kuni Abberrot aholi punkti yaqinidagi yuk mashinalari to'xtash joyida sodir bo'lgan. Kechqurun 4 haydovchi u yerda spirtli ichimlik iste'mol qilgan. Ruminiyalik 38 yoshli haydovchi Yonutga ko'ra u hamkasblaridan musiqani pasaytirishni so'ragan. Ammo ular quloq solmasdan baland ovozda kulish va bahslashishni davom ettirgan. Yonutning ta'kidlashicha haydovchilar o'rtasidagi kelishmovchilik sababi Ukrainadagi urush va bunda Rossiyaning roli bo'lgan. Soat 8 dan keyin mojaro keskinlashib, mushtlashuvga aylanib ketgan. Oqibatda 4 erkak ishtirokidagi mojaroning eng yosh ishtirokchisi 34 yoshli ukrainalik o'ldirilgan. 35, 41 va 45 yoshli yana 3 nafar haydovchi qamoqqa olingan. Bild ma'lumotlariga ko'ra, ulardan biri O'zbekiston fuqarosi hisoblanadi. Hozirda huquq-tartibot organlari ukrainalikni kim o'ldirganini aniqlamoqda. Ukraina 2025 yilning ko'zida prezidentlik saylovlarini o'tkazish niyatida. Ayni paytda markaziy hukumat ularni soxtalashtirish imkoniga ega. Bu vaqtda mamlakatning sobiq bosh vaziri 2010-2014 yillarda bo'lgan Nikolay Azarov ma'lum qildi. Umuman olganda, bular Zelenskiyning o'z atrofidagi ma'lum ma'lumotlar. Bu ichki vaziyatni mustahkamlashning bir usuli. Hozircha u saylovlarni qalbakilashtirish uchun barcha imkoniyatlarga ega. Shuning uchun ular avgust oyida ushbu saylovlarga tayyorgarlik ko'rishni boshladilar. Tegishli yordam guruhlarini tuzdilar va bu saylovlarni kelgusi yilning kuzida o'tkazishni kutmoqdalar, dedi Azarov Rossiya 24 bilan suhbatda. Azarovning ta'kidlashicha, Zelenskiy shu tariqa AQShning saylangan prezidenti Trampga qaramay o'z hokimiyatini saqlab qolishni kutmoqda. Ammo g'alaba qozongan respublikachi voqealarning bunday rivojlanishini oldini olish imkoniyatiga ega. Shartlar o'zgartirilmasa, saylovlar ma'nosiz bo'ladi. Tramp esa bu haqda gapirish kerak. U bunga erishishga qodir. Agar u buni qilsa, Zelenskiy prezident bo'lmaydi, deya qo'shimcha qildi Azarov. Ukraina sobiq bosh vaziriga ko'ra, Ukrainada muxolif partiyalar faoliyati taqiqlangan. Pravoslav cherkovi ta'qib qilinayotgan hukumatni tanqid qilgan bir qator siyosatchilar va jamoat arboblari qamoqda bo'lganida, mamlakat rahbarini adolatli saylovlar o'tkazib bo'lmaydi.
Yevropa İttifoqi Rossiyaga qarshi sanksiyalar Ukrainadagi mojaroni hal qilish uchun davo emasligini biladi. Bu haqda Yevropa İttifoqining tashqi ishlar va xavfsizlik siyosati bo'yicha oliy vakili Jose Borrell ma'lum qildi. AQShning Foreign Policy jurnali uchun yozgan maqolasida Yevropa İttifoqi diplomatik xizmat rahbari shunday yozgan: "Biz sodda emasmiz. Biz juda yaxshi tushunamizki, sanksiyalarning o'zi ham davo emas. Ular Rossiya prezidenti Vladimir Putinni Ukrainadagi maxsus amaliyotlarini davom ettirishdan to'xtata olmaydi." Borrellning ta'kidlashicha, cheklovlar Rossiyaning harbiy sanoat salohiyatini pasaytirish va maxsus operatsiya o'tkazish xarajatlarini oshirishga qaratilgan. Tramp Rossiya va Ukraina o'rtasida imkon qadar tezroq tinchlik kelishuviga erishish tarafdori. Finlandiya prezidenti Aleksandr Stubb bu haqda AQShning saylangan prezidenti bilan telefon suhbatidan so'ng Bloomberg agentligiga bergan intervyusida ma'lum qildi. Yevropa va butun dunyo Donald Tramp imkon qadar tezroq tinchlik kelishuviga erishishga jiddiy yondashishini tushunishlari kerak. Saylov va inauguratsiya kuni o'rtasida bunday muzokaralar uchun imkoniyat mavjud, deya fikr bildirdi Finlandiya prezidenti. Kurax va suv ombori tovonining portlashi aks etgan video e'lon qilindi. Portlash sodir bo'lgan payt aks etgan video Ukraina televizion yangiliklar xizmati tomonidan e'lon qilingan. Tovon portlagani haqida 11 noyabr kuni xabar berilgan edi. Kecha Kurax va shahar harbiy ma'muriyati rahbari Roman Padun yaqin atrofdagi qishloqlar tomon suv oqimi davom etayotganini, ammo hech qanday jiddiy xavf yo'qligini bildirdi. Videoda to'fonda kuchli o'q-dorilarning portlashini ko'rish mumkin. To'g'on joylashgan Stariye Tarniy qishlog'i Ukraina qurolli kuchlari tomonidan nazorat qilinadi. Ayni damda rus qo'shinlari shimoldan 5 km uzoqlikdagi qishloqqa bostirib kirmoqda. Suv Volchi daryosiga quyiladi. Daryoning quyi qismida faqat Ukraina armiyasi nazoratidagi qishloqlar joylashgan. Ehtimoliy suv toshqini zonasida Kurax va garnizon uchun ta'minot o'tadigan yo'llardan biri mavjud. Rossiyaning janub va shimoldagi qurolli kuchlari hali ham bu yo'ldan uzoqda. Ukraina qurolli kuchlari to'g'onni portlatishdan qanday foyda olishi aniq emas. Ammo Rossiya qurolli kuchlari tomonidan uni buzish texnik jihatdan dargumon.